Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari va bizning aziz muxlislarimiz. Videorolikimiz ommaga tarqalishi uchun iltimos, like tugmachasini ayamasdan bosib qo'ying. Ezoza yo'l chetidan o'qishdan qaytar ekan, bexosdan archa yonida turgan yigitga ko'za tushdi. Yigit esa uning yo'lini to'sib, "Salom Ezozaxon, qalaysiz? O'qishlar yaxshimi? Fanlar qiynab qo'ymayaptimi?" "Yo'q, qiynamayapti," dedi Ezoza sekin ohangda. "Voy bu, buncha mayli Ezozaxon," deya yo'lini Ezoza bilan davom etayotgan yigit, "Endi men o'zimni tanishtiray. Ismim Jamshid, yoshim 28da, Jahon tillari universitetini bitirdim." "Menga nima? Menga nega bularni aytyapsiz? Tushunmadim." "Ha, endi Ezoza, taqdirimiz bir bo'lsa, deyman-da." "Nima, espisingizni yeb qo'yganmisiz axir?" "Eh, mayli," dedi yigit. "Ana u yerda turgan ayolni ko'ryapsizmi?" "Ha, ular kimlar?" deya boshini Jamshid tomonga burgan Ezoza, "Ular mening onam bo'ladilar," degan gapdan qotib qoldi. "Anchadan beri sizni ko'z ostilariga olib yuribdilar. Sizni yoqtirib qolibdilar. Alloh nasib etsa, yulduzimiz yulduzimizga tushsa, bu yog'i to'yda, to'g'rimi?" Ezozaxon bir oz o'ylanib, so'ng so'z ochdi. "Sizchi, sizga farqi yo'qmi?" "Ha, hayot o'yinchoqda sizga. Sizning ko'nglingiz bilan hech kimning ishi yo'qmi?" "Yo'q, Madina, meni noto'g'ri tushundingiz. Onamga yoqqan qiz, menga yoqqan degani." "Bo'ldi. Gapingiz tugagan bo'lsa, meni tinch qo'ying. Odamlar qarayapti. Qalbi va jismi toza bo'lganmi?" Ezoza yo'l yurib, yigitni o'ylab ketdi. Tuni bilan uxlamay, yigitni o'ylab chiqdi. "Tavba, onamga yoqdingiz dedim-a? O'zini ko'ngli yo'qmi? Ko'ngil muhim emasmi? Menikichi, darrov to'y deydim-a?" Ertasi kuni Ezozaning qo'l telefoni jiringladi. "Ha, Ezoza, qalaysiz? Bugun uyingizga sovchilar borishadi. Sizdan albatta ijobiy javob kutaman." Go'shakni qo'yib qo'ygan Jamshidning dovushidan, ohangrabodek dovushidan, hayratdan u ham go'shakni qo'yib qo'ydi. "Tavba, tushunmadim," deb o'yladi Ezoza. Sovchilar kelib, Ezozaning ota-onasi darhol to'yga rozilik berishdi. Hammasi tezlashib ketdi. "Qizim, asal qizim," dedi Muxtabar xola. "Ha, jon, biz rozilik berib qo'ydik. Ertaga uchrashuv. 2 oydan keyin to'y. Axir oyjon, u bolani bilmasam, yaxshi tanimasam, sevmasam qanday qilib yashayman? Otang uchrashdi. Yaxshi bola ekan, toparmon, tutarmon, ish bilarmon. Qolaversa, qo'lida gulday hunari bor." Tez orada to'y bo'ldi. 2 kundan keyin Ezoza hamma kelinlarga o'xshab ishga sho'ng'ib ketdi. Negadir Jamshidning Ezozaga nisbatan muomalasi o'zgardi. O'zgarganini ko'rib, tanib bo'lmas darajada edi. "Jamshid aka," dedi Ezoza bir kuni so'z ochib, "nega o'zgarib qoldingiz? Oldin xushmuomala edingiz, yo mendan bir xatolik o'tdimi?" dedi Ezoza ajabsiranib. "Bo'ldi, bas qil. Namuncha g'ashimga deyaverasan?" Qo'lini siltab yotoqxonadan chiqib ketdi va qaytib kirmadi. Ezoza tuni bilan o'ylab chiqdi. "Qayerda xato qildim? Axir Jamshid akani yaxshi ko'rganim aybim. Ha, ko'nglimni ololdi, qalbimdan joy oldi. Meni avrab-avrab oxiri to'y qilib olib keldi. Endichi? Endi baxtsizlik hukmron bo'lgan qalbimga qanday qilib chiroqi yoqsa yorishmaydigan ko'nglimni kim oladi endi? Endi nima qilsam ekan?" Qaynonasi erta tongdan turg'izib ko'cha supurtirar, uy yumushlariga ko'mib tashlar, bir dunyo ishlarni qilib charchagan Ezoza qaynonasining oldiga supiga borib o'tirdi. "Oyjon," so'z ochdi qaynonasiga Ezoza, "Jamshid akamga nima bo'lyapti? Menga nisbatan nuqul qo'rslik qilyaptilar. Hech kulmaydilar-a?" "Kelin, shunga ham siqilasizmi? Ishlar yurishmayotgandir-da." "Ha," deb boshini yerga qaratdi
ko'p gapirmasdan ishlaringizni bilib-bilib qiling. Men kelgunimcha suyuq ovqatni solib, ketidan ozgina quyuq ovqat qilib qo'ying. Hovlilarni chinniday supurib, sigirlarni sog'ing. Va peshtaxta yonidagi supurgini olib, yana ko'chalarni ham supurib tozalab qo'ying. Ko'p gapirib o'tirmasdan xob bo'ladi, dedi-yu qaynonasini ishga kuzatib. Supurgini qo'liga oldida, har doimgidek qaynonasi bozorga ketayotganda ko'cha supurayotgan Madinaning ko'zi bolalar aravachasini itarib yurgan biz tomonga kelayotgan bir juvonga ko'zi tushdi va ro'paradagi qo'shni edi. Assalomu alaykum, dedi Ezoza bu juvonning chiroyli yuz ko'ziga termularkan, ichida xayolan o'yladi. Muncha chiroyli bu ayol, nahot bu ayol beva bo'lsa, axir qaynonam ro'paramizdagi qo'shni beva qolgan dedi-ku. Ha, yaxshimisiz, Ezoza? Ha, rahmat. Yangi uylarga o'rganib qoldingizmi? Ha, rahmat, o'rganib qoldim. Bilasizmi, Ezozaxon, men sizni bugun uyimga taklif etmoqchiman. Yuring meni uyimga. Uyga kirib, bir siz bilan qahva ichamiz. Qaynonangiz ham bozorga ketichamamda, to'g'rimi? Ha, bugun qaynonam bozorga ketdilar. Shunga hovlilarni, ko'chalarni supurib olay degandim. Siz biznikiga kira qoling. Yo'q, yo'q, men ha deb uyga kira olmayman. Yaqindagina qaynonangiz bilan gaplashgan edim. Mayli, yuring bizning uyga. Men sizni mehmon qilaman bugun. Qaynonasi ketganidan foydalangan Ezoza boyagi ayolning uyiga asta qadam bosarkan, uyning bir chekkasida o'yinchoqlar o'ynab o'tirgan ikki nafar bolajonlarga ko'zi tushdi. Voy, farzandlaringiz uchtami? Ha, farzandlarimiz uchta. Farzandlarimiz? Axir, u ichida o'yladi. U beva-ku, kimni nazarda tutyapti? Endi meni eshiting, dedi Dilnoza Ezozaga qarab. Hozir sizga bir gap aytaman. Bu bolalar Jamshid akamning va mening farzandlarim. Men uning birinchi turmush o'rtog'i bo'laman. Ismim Dilnoza. Jamshid akam meni jonidan ham ortiq ko'radi va meni yo'qotishdan qo'rqadi. Qaynonam bilan kelisha olmaganmiz. Xullas qaynonam, uni onang buni olib kelsin, uni olib kelsin deb holi jonimga qo'ymasdi. Va mening otam va onamni qiynamaslik uchun o'rtahol oiladan bo'lganimiz uchun ham ularni yuraklarini siqmaslik uchun ham ularga intamasdim. Oxir meni uydan haydab soldi qaynonam tushmagur. Ha, dedi kulimsirab, sizning ham qaynonangiz. Jamshid akam, onamning osh ovqatidan xabardor bo'lib turasan deb shu atrofdan, ya'ni ro'paramizdagi uydan menga uy olib berdi. Farzandlarim bilan shu uyda yashayman. Bular muhabbatimizning mevalari. Haytgancha, Jamshid akam sizga qo'lini ham tekkazmaganimdan ham xabarim bor. Madina mening katta qizimning ismi. Hayratdan qotib qolgan Ezoza nima qilishini bilmas edi. Axir Jamshid akamni ham men ham yaxshi ko'rar edim-ku. Axir ko'ynimni olib, o'zini uylanmaganga solgan edi-ku. Axir o'qishdan qaytayotganimda qanchadan qancha va'dalarni bergan ediki. Nahot shunday bo'lsa, nahot. Ishonmasangiz, hozir keladilar. Har kun farzandlariga shirinliklar va uyga bozorliklar olib keladilar. Shu payt eshik ochilib, Jamshid kirib keldi. Qo'ni-qo'nji to'la bo'lgan Jamshid asta-sekin qo'lidagi narsalarni yerga qo'yarkan, bir Dilnozaga, bir Ezozaga boqardi. Dilnozaning oldiga keldi. Dilnoza esa salom berdi. Jamshid aka, hammasini aytdim. Ezoza hayratdan qotib qolgandi. Buncha peshonam sho'r bo'lmasa, tavba, nima qilarini bilmay dovdirab qoldi. O'zini aybdor his etgan Jamshid Dilnozani oldiga keldi va Ezozaga qaradi. Bizni kechir, to'g'rirog meni kechir. Onamning rayiga qarshi bora olmadim, Ezoza. Ezoza yig'lab xonadan chiqib ketdi va ota uyiga yo'l oldi. Azizlarim, farzandlarni taqdiri haqida gap ketganda avval surishtirib bilib,
keyin to'y qilish lozim. Aks holda E'zozaga o'xshagan qizlar aldanib qolishi hech gap emas. Balkin bu yerda kattalarning aybi ham bordir. Ammo hamma narsani ochiqchasiga oydinlik kiritib olish menimcha lozim edi. Bu yerda E'zozaning ota-onasida ham ayb bor va Jamshidning onasida ham ayb bor deb o'ylashdi. Mayli, nima bo'lganda ham bu E'zozaning hayoti butunlay barbod bo'ldi. Shuning uchun